Assalomu alaykum aziz tomoshabin, sizning e'tiboringizda tarixiy dunyo. Qo'shma Shtatlar yoki shunchaki Amerika, Shimoliy Amerikadagi mamlakat, poytaxti Vashington shahri, BMT a'zosi, AQSh sharqdan Atlantika, g'arbdan Tinch okeani, janubiy sharqdan Meksika qo'ltig'i bilan o'ralgan, ma'muriy jihatdan 50 ta shtat va Kolumbiya federal okrugiga bo'linadi. Alyaska va Gavayi shtatlari mamlakat asosiy hududidan tashqarida joylashgan. Puerto Rico hamdo'stligi, Shimoliy Mariana orollari hamdo'stligi, Guam, Virginia orollari va Sharqiy Samoa ham AQShga qarashli. Maydoni 9,373,000 km², aholisi 331,449,281 kishi. AQSh Federativ Respublika amaldagi konstitutsiyasi 1787-yilda qabul qilingan. Davlat va hukumat boshlig'i, qurolli kuchlar bosh qo'mondoni prezident. Uning vakolatlari juda katta. Vitse-prezident bilan birga bavosita 2 bosqichli saylov yo'li bilan saylovchilar hay'ati orqali 4 yil muddatga saylanadi. Qonun chiqaruvchi hokimiyatni Senat va Vakillar palatasidan iborat 2 senatli kongress amalga oshiradi. Senatda 100 ta senator bor. Ular 6 yil muddatga har shtatdan 2tadan saylanadi va 3dan 1 qismi har 2 yilda yangilab turiladi. Vakillar palatasiga 435 ta deputat 2 yilga saylanadi. Ijrochi hokimiyat organi AQSh hukumati prezidenti tomonidan Senatning roziligi bilan tayinlanadi. 13 vazirdan iborat bo'ladi. Hukumat Kongress oldida mas'ul emas. Har bir shtatning o'z konstitutsiyasi bor. Shtatdagi qonun chiqaruvchi hokimiyatni qonun chiqaruvchi majlis, ijrochi hokimiyatni esa gubernator amalga oshiradi. AQSh davlatining konstitutsiyaviy tizimiga 3 siyosiy huquqiy qoida asos qilib olingan. Bu qoidalar hokimiyatning bo'linishi, federalizm va sudning konstitutsiyaviy nazoratidan iborat. Hokimiyatning bo'linish qoidasi davlat hokimiyatining 3 tarmog'i: qonun chiqaruvchilik, ijroiy va sud hokimiyatlarining mustaqilligini va ular o'rtasidagi vazifalarning chegaralar qo'yilishini nazarda tutadi. Federal darajadagi 3 tarmoq: Kongress, prezident va oliy suddir. AQShning hozirgi aholisi 3 asosiy etnik tarkibiy qismdan: AQSh amerikaliklari, muhojirlar va tub joy aholisidan iborat. AQSh aholisining 82.8%ini asl kelib chiqishi yevropaliklar, 12.6%ini afrikaliklar, 3.6%ini osiyoliklar, 1%ini hindular, eksimoslar, aleutlar tashkil etadi. Aholining 80% shaharlarda yashaydi. AQSh amerikaliklari millat sifatida asosan 18. asrning 2 yarmida Yevropaning turli mamlakatlaridan kelgan muhojirlarning aralashib ketishi natijasida tarkib topgan. Afroamerikaliklar AQSh amerikaliklarining irqiy etnografik guruhi bo'lib, ular 17-19 asrlarda mamlakatga keltirilgan afrikalik qullarning avlodlaridir. Afroamerikaliklar ko'p asrlar davomida ayirmachilik va kamsituvlarga duchor qilinishiga qaramay, afrikaliklarning oq tanlilar bilan jismoniy aralashuvi sodir bo'ldi. Duragaylar afroamerikaliklarning umumiy sonining anchagina qismini tashkil etadi. AQShda meksikanlar, italyanlar, nemislar, fransuzlar, shvedlar, norveglar, gallatlar, yaponlar, polyaklar, xitoylar va boshqa xalqlar ham yashaydi. AQShda o'zbeklar ham istiqomat qiladi. Ular asosan Nyu-York, Vashington, Nyu-Jersi shtatlarida, Filadelfiya shahrida hamda mamlakatning boshqa shtat va shaharlarida yashaydi. Hozirgi amerikalik o'zbeklarning ota-bobolari 1917-yilgi oktyabr to'ntarishidan keyin bolsheviklar tazyiqidan qochib, avval Afg'oniston va Xitoyga o'tib ketganlar. 1950-yillarda esa Pokiston, Saudiya Arabistoni, Turkiya orqali AQShga borib qolishgan. 2. jahon urushi davrida turli yo'llar bilan u yerga borib olgan o'zbeklar ham uchraydi. AQSh aholisining zichligi 1 km² 27.2 kishi. Rasmiy tili ingliz tili. Dindorlar asosan protestantlar va katoliklardir. Yirik shaharlari: Nyu-York, Chicago, Los-Anjeles, Filadelfiya, Houston, Detroit, San-Fransisko, Washington, Boston, Dallas, Cleveland, Baltimore. Siyosiy partiyalari, kasab uyushmalari: Respublikachilar partiyasi 1854-yilda tuzilgan. Demokratik partiya 1828-yilda tuzilgan. Kommunistik partiya 1919-yilda tuzilgan. Amerika Mehnat Federatsiyasi ishlab chiqarish kasab uyushmalari kongressi 1955-yilda tashkil etilgan. AQShda salkam 40 mustaqil kasab uyushmalari ham bor. Ularga 4,5 million ishchi va xizmatchi a'zo bo'lib kirgan.
AQSh dunyodagi iqtisodiy jihatdan eng yuksak darajada rivojlangan mamlakat. Yalpi milliy mahsulot, sanoat va qishloq xo'jaligi, ishlab chiqarish hajmi, tovar va kapital eksport qilish, ishlab chiqarishning to'planish va markazlashuvi, ilmiy tadqiqotlarga sarf xarajat va shu kabilar bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Butun dunyodagi sanoat ishlab chiqarishning 3dan 1 qismi AQSh ulushiga to'g'ri keladi. Xalqaro boshqaruv taraqqiyoti instituti o'tkazgan tadqiqot ma'lumotlariga ko'ra, 1994-1996 yillarda iqtisodiy rivojlanish nuqtai nazaridan yetakchi davlatlar o'rtasida ham AQSh birinchi o'rinda turibdi. Dunyoning turli mamlakatlariga bevosita mablag' sarflash ko'payib bormoqda. Eksportda ham, importda ham tayyor mahsulot ustun. AQShdan sanoat va energetika mashina uskunalari, transport vositalari, kimyo tovarlari, to'qimachilik va qog'oz mahsulotlari, ko'mir, oziq-ovqat va yembob don, soya, paxta, tamaki va boshqa mahsulotlar chiqariladi. Neft va neft mahsulotlari, ruda va metal savdo-sotiqdagi asosiy mijozlar Kanada, Yaponiya, Meksika, G'arbiy Yevropa mamlakatlari, pul birligi Amerika dollari. Mamlakatning kasalxona muassasalari 70% xususiy. 1933 yil 16 iyunda kuchga kirgan sanoatni qayta tiklash haqidagi qonun yangi yo'nalish doirasidagi yana bir muhim tadbir bo'ldi. Bu qonun sanoatning davlat tomonidan joriy qilindi. Birinchi jahon urushi natijasida AQSh dunyodagi yetakchi davlatga aylandi. Amerika kompaniyalari Yevropa mamlakatlariga ulkan miqdorda va yuqori narxlarda harbiy jihozlar, qurol-yarog' va oziq-ovqatlar yetkazib berdi. Ko'plab Yevropa mamlakatlari AQShdan urush olib borish uchun kredit oldilar va urushdan so'ng AQSh oldida qarzdor bo'lib qoldilar. Amerika kompaniyalari urush davrida jami 35 milliard dollar foyda ko'rishdi. 1933 yil 12 mayda fermerlarga yordam haqidagi qonun qabul qilindi. Ularning mahsulotlariga bo'lgan narxlarni oshirish zarur edi. Fermerlarga ekinzorlar maydonini va chorva turini qisqartirish haqida davlat bilan kontrakt tuzish taklif etildi. Buning uchun ularga mukofotlar berildi. Fermerlarning qarzlari davlat hisobiga qabul qilindi va noma'lum muddatga to'xtatib qo'yildi. Davlat 100 minglab fermerlarga kredit berdi. Non-rentable fermerlar tugatildi. Yangi yo'nalish AQShdagi ijtimoiy munosabatlarni liberallashtirish uchun ijtimoiy qonunchilik sohasida muhim siljishni amalga oshirildi. 1935 yili AQSh Kongressi Wagner qonunini qabul qildi. Mazkur qonun bo'yicha ishchilar jamoaviy shartnomalar tuzish huquqiga va ish tashlash huquqiga ega bo'lishdi. Kasaba uyushmalari huquqlarining va ish tashlash huquqining tan olinganligi ishchilar sinfining o'z saflari birligi uchun kurashishiga yangi turtki berdi. Kasaba uyushmalari soni ko'payib keta boshladi. Tan olingan markaz Amerika Mehnat Federatsiyasi bilan birga yangi kasaba uyushmalari tashkiloti ishlab chiqarish kasaba uyushmalari komiteti paydo bo'ldi. Bu tashkilot 1938 yilda ishlab chiqarish kasaba uyushmalari kongressi deb nomlandi. Roosevelt prezidentligi davrida ichki siyosatning liberallashtirilganligi tashqi siyosatda ham aks etdi. AQShning tashqi siyosati yanada moslashuvchan va haqqoniyroq bo'lib qoldi. Yangi ma'muriyatning tashqi siyosatdagi birinchi yirik ishi 1933 yil noyabrida Sovet Ittifoqi bilan diplomatik munosabatlar o'rnatilganligidadir. Ikki mamlakat o'rtasida munosabatlar me'yorlashganligi ularning iqtisodiy aloqalarini faollashtirdi. 1935 va 1937 yillarda AQSh bilan SSR o'rtasida ikki mamlakatning o'zaro foydali iqtisodiy munosabatlari rivojlanishiga imkon beruvchi savdo bitimlar tuzildi. Roosevelt 1937 yil 5 oktyabr kuni Chicago'da so'zlagan nutqida agressorlar atrofida karantin o'rnatishga chaqirdi. U fashistik davlatlarning bosqinchilik harakatlarini ham keskin qoraladi. 1939 yil 26 iyul kuni AQSh Yaponiya bilan savdo shartnomasini bekor qildi. 1939 yil 4 noyabrda 2 jahon urushi boshlangandan so'ng betaraflik haqidagi qonunni qayta ko'rib chiqildi va bu Angliya hamda Fransiyaga AQShdan qurol-yarog' sotib olish imkonini berdi. AQSh milliy daromadining 66.3%ini sanoatda hosil qilinadi. Sanoat ishlab chiqarishning yarmiga yaqini sanoat korporatsiyalari qo'lida. AQSh milliy daromadining 8%dan ko'prog'i qishloq xo'jaligida hosil qilinadi. Yirik fermalar yetakchi rol o'ynaydi. AQSh prezidenti mamlakatda davlat va ijroiy hokimiyatga rahbarlik qiladi.
AQSh tarixida shu kungacha 45 marotaba prezident saylangan. George Washington AQShning birinchi prezidenti. Washington 1789-yilda ushbu lavozimni egallagan. U saylovchilarning 100% ovozini to'plashga muvaffaq bo'lgan yagona prezidentdir. AQShning amaldagi prezidenti Joe Biden. U 2020-yilning 20-noyabrida saylangan.